Toshkent shahar Yashnobod tumanida joylashgan Botkina qabristoni yaqini Mirzo Ulug'bek ko'chasi boshlanish qismida uzoq yillardan buyon faoliyat ko'rsatib kelayotgan gul do'konlari buzib tashlanayotganligi to'g'risida turli mish-mish xabarlar ayrim Telegram kanallarida chiqarildi. Biz ijodiy jamoamiz bilan mazkur holat qanchalik haqiqatga yaqin ekanligini aniqlash maqsadida ushbu hududga bordik. Ijtimoiy tarmoqlarda tarqalishicha Botkina qabristoni yonida joylashgan uzoq yillardan buyon faoliyat yuritayotgan gul do'konlari buzib tashlanmoqda deya xabarlar tarqalgandi. Biz esa ushbu holatni o'rganish maqsadida xuddi shu uzoq yillardan buyon faoliyat yuritayotgan gul do'konlarini ko'zdan kechirish maqsadida keldik va holat bo'yicha tuman hokimidan ham tafsilot so'radik. Qurilish ishlari ketmoqda. Yana shuni ko'rsatamizki, bu yerda yanada qulaylik yaratish maqsadida do'konlar qayta yangidan zamonaviy tusga kirmoqda. Ish jarayonimiz davomida tuman hokimining shu yerda ekanligini eshitdik va batafsil ma'lumot olish uchun u kishini suhbatga tortdik. Qaysi joyini aytasan? Har 3 ta magazinga hozir tatuo qilasan-ku, keyin boshlanadi, yana 2-chi kurs boshlanadi. Nimaga meni magazinimni to'g'risiga qilmading? Nimaga unga qilib berding deb. O'shaning uchun aytilgan bo'yicha mana buni tushunasizlargina, mana bu seni aslan qilib o'rni qovoq qo'yamiz. Bu uning faqatgina joyiga. Daraxtlar chetiga faqat ana qilib qo'yamiz, ota nima? Sirtchiqardi. Ani shu chiqib qo'yamiz, mana buningni fasiyatini o'ninga olib borib, asfaltini ulab qo'yamiz, bo'ldi. Bu unda qilib ketadigan qilamiz. Ha, hey, betga hech qanaqa yo'lichi, polichi qilma. Lekin bitta ikkita joylarda daraxtlar sal ko'proq olsam bo'ladi. İşte bu daraxtlar mana dishat qilsa, xo'p? Baxtiyoraki bo'lmasa o'z qulayliklarini nimalarni ko'tarib ko'rsatib bering. Ko'llar ahvoli qanaqa edi? Yaxshi. Qishda sovuq. Gullari, gullari. Issiqchi masala bilan o'ylab saqlab o'tirishadi. Yozda issiq. Mana hozir bitta hamma sharoitlarni qilib berdik. Kanalizatsiyasi bor. Sovuq suvni o'tkazib berdik. Issiq. Mamlaka zamonaviy ko'rinishga olib keldik. I oldin hammasi mana 10 kvadrat metrda o'tirgan bo'lsa, hozir hammasiga mana 12.5 kvadrat qilib berdik. Ertaga mana mashinalar o'zlari to'sib, mablag'iga kichkinagina omborxona qilib qo'ysa ham bo'ladi. Har bitta gul sotuvchi tadbirkorlarimiz bilan gaplashdik. Hammaligi rozi, hammasini roziligini olib, shundan keyin botga birinchi g'ishchi qo'ydik. Ularning roziligini olmaguncha, qilmaguncha anaqa qilmadik. Mana hozir o'zingiz ko'rib turibsiz, oldingiga nisbatan qanaqa keng joy bo'ldi. Keyin, mana orqamizda Botkina qabristoni bor. Botkina qabristoni Toshkent shahridagi eng katta va eng qadimiy qabriston. Buni mana hozir ko'rasizmi? Hozir mana bu tozalandingizda siz tozalanganligini ko'rmayapsiz. Oldin agar eni 3 metr bo'lgan bo'lsa, buni yana 4 metr oldinga chiqib olishgandi. Yo'q, chap tarafidan ham chiqqandi, o'ng tarafidan chiqqandi. O'rtada faqatgina bittagina mashina sig'olardi. Ortiq kunlari bitta hech kim o'tolmasdi. Mashinalar butun katta yo'lgacha, bayoqacha chiqib ketib, hamma yoqda probka bo'lib yotardi. Mana hozir bu joylarimiz mana ko'rib turibsiz, keng ochdik. Mana mamlakat hammasi ochildi. Mana mana bu yerda yangi avtoturargohlar tashkil qilamiz. Betga gul bozoriga, mozorga kelganda bemalol mashinasini qo'yishadi. Mashinasini qo'yib ham gul sotib olish mumkin, ham bozorga kelib bemalol o'zini o'sha diniy ifodati bo'yicha tadbirlarni o'tkazishi mumkin. Undan tashqari mana bu o'tamiz,
hiç kim kararmadan, kararsız bulup gül toplamdan çıkartken hama musulma otuzu toplamadı. Çünkü kota koçudan koyulmazdı. Bana bittik, hazır varayhamız boyunca bitki dam alış zonasını tam cömestivamız. Bitti, yigimadan kop o'yindiqlar bo'ladi, kechqurun asfishat qilingan asfitinliklar qo'yamiz. Bemalol do'mimizdagi aholimiz bu yoqqa chiqib, bemalol damini olib bajardik. Bitta joyda ularni anaqa nima deydi, mundoq bo'ladi, undoq bo'ladi degan narsamiz bo'ladi. Faqat vazirlik orqali amalga oshiriladi. Ha, tuman hokimi aytganidek, bu yerda muammoga sabab bo'ladigan vaziyat sodir bo'lmagan. Hattoki gul sotuvchilarining o'zlari ham buni ta'kidlashdi. Yangi tavrlar ishi bo'yicha savollarimiz bor edi. Magazinlar bo'yicha men yo'l bo'yicha. Yo'l bo'yicha. Qachon boshlandi yo'lda? Kecha. Qanaqa? Kecha. Kecha boshlandi. Qachon boshlanishi kerak? Mana bilmadim. Siz kecha chaqirdingiz. Siz mana shu nimani prorab dedingiz, shu prorab ish boshqaruvchisi. Ha. Qachon tugatilishi kerak? Ну, ertaga tugatamiz, xudo xolos. Ertaga tugatasiz. Xudo xolos. Rahmat. Ta'mirlash boshlanishidan avval 3-mart kuni tuman hokimi Baxtiyor Rahmonqulov do'kon egalari bilan gaplashib, ularning roziligini olgani ham ma'lum bo'ldi. Hurmatli fuqarolar, mana hozir hammangizga kim qaysi do'konga ko'chishini yozib, belgilab berdi. Mani o'rinbosarlarim ishladi shu yerda. Yordamchilarim ishladi. Olgan joyinglar bo'yicha kimda e'tiroz bor? Kimda e'tiroz bor? Rahmat. Agar hech kimda e'tiroz bo'lmasa, unda ertadan boshlab ko'chishi. We'll be right back.